Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'ya çeksiz hamdü senalar, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge durudu salavatlar bolsun. Bugün biz siz azizler bilen Allah Taala'nın güzel isim sıfatlarını o'rganamiz. Allah Taala'nın 99 ismi varligi hammaga ma'lum. Lekin bu isimler qanday ma'noni anglatadi? Bu isimlerning hikmati nimada? Alloh taoloning qanday sifatlari bor? Bu haqda ko'pchilik ham bilmaydi. Bugun biz siz azizlarga Alloh taolo qodir qilganicha Allohning ism sifatlari bilan tanishtirishni niyat qildik. Ushbu videoning avvalida Alloh taoloning 99 ismini go'zal nashida ohangida tinglaysiz va undan so'ng har bir ism sifat haqida to'xtalib o'tamiz va u ismning sharhiga kirishamiz. Zero Araf surasining 180-oyatida Allohning go'zal ismlari bor. Ular bilan duo qilinglar deyilgan. Shu bilan birga Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning 99 ta bir kam 100 ta ismi bor. Kim ularni sanasa jannatga kiradi. Alloh toqdir va toqni yaxshi ko'rur dedilar. Ushbu hadisni Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilishgan. Keling, siz azizlar bilan Allohning ismlarini zikr qilishni boshlaymiz. Birinchi ism Alloh. Alloh lafzi alaha fe'lidan olingan. Iloh masdarga mansub bo'lib, ma'bud ibodat qilingan zot ma'nosini anglatadi. Alloh lafzi yakka yagona ma'budi, haqqi ism bo'lib qolgan. U zotdan boshqaga bu ism ishlatilmaydi. Ba'zi ulamolar Alloh ismi azamdir deganlar. Bu lafzi jaloli haqida
Ibn Ataulloh Sakandariy kabi zotlar alohida kitoblar ham yozganlar. Demak, Alloh ismi yagona, faqat o'zigagina ishlatiladigan, ya'ni Robbimizga ishlatiladigan ismdir. Bu ismni boshqa hech kimga nisbat berib bo'lmaydi. İkinci ism Rahman. Rahman ulug' ne'matlarni beruvchi. Rahman sifati faqat Allohga xos bo'lib, barchaga, kofirga ham, mu'minga ham mehribon va ne'mat beruvchi ma'nosini anglatadi. Rahman sifatini Alloh taolodan boshqa hech kimga nisbatan ishlatib bo'lmaydi. Demak, Rahman sifati umumiy mehribon degan, ya'ni bu dunyoda mu'min musulmonga ham, hattoki kofirga ham birdek mehribon. Albatta bu dunyoda hammani baravar ne'matlantiradi. Kerak bo'lsa, kofirni musulmondan ko'ra ko'proq ne'matlantirishi mumkin. Albatta bu mana shu dunyoga xos bo'lgan mehribonlik, Rahman sifati. Umumiy ma'nodagi Alloh taoloning mehribonligi. 3-chi ism Rahim. Latif, ne'matlarni beruvchi. Rahim sifati esa xosroq bo'lib, qiyomat kuni faqat mu'minlarga rahim qiluvchi ma'nosini anglatadi va Allohdan o'zgalarga, jumladan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga nisbatan ham ishlatiladi. Demak, Rahim qiyomat kunida faqatgina mu'min musulmonlarga qilinadigan rahim ma'nosida ishlatilar ekan. Bundan avvalgi ism Rahmanni o'rganganimizda bu umumiy, ya'ni foniy dunyoga xos bo'lgan mehribonchilik edi. O'z-o'zidan kofirga ham, mu'minga ham mehribonlikni umumiy olganda Allohning Rahmon sifati o'z ichiga olgan edi. Endi esa Rahim sifati esa yana ham xosroq, ya'ni endi foniy dunyo emas, boqiy, ya'ni oxirat diyorida faqat va faqat mu'min musulmonlarga rahim qiluvchi sifat ekanligini bu yerda ko'rishimiz mumkin. Demak, mu'min musulmonlar bir qancha gunohlar bilan, bir qancha kamchiliklar bilan u dunyoga borganda Alloh taoloning rahim sifati bilan juda ko'p kamchiliklar, juda ko'p gunohlarni Alloh taolo kechirib yuboradi. Mana shu kechirib yuborishning e'tiboridan Alloh taoloning rahim sifati ham o'z-o'zidan ko'rinadi. 4-chi ism Malik, ya'ni barcha narsaning egasi. Malik haqiqiy egadir. Undan o'zga ega yo'q. Shuning uchun bandalar faqat unga qul bo'ladilar. Hech vaqtda bir qulga ikki hoja bo'lmaydi. Shuning uchun insonlar o'zlariga o'xshagan insonlarga emas, balki yagona yaratganga, haqiqiy ega, Malikka qul bo'lishlari lozim bo'ladi. Bizning tana a'zolarimizdan tortib mol-mulklarimizgacha barcha narsaning egasi demak yolg'iz Alloh ekan. Bu narsani hech qachon esimizdan chiqarmasligimiz darkor. Quddus 5-chi ism Quddus. Quddus barcha ayblardan xoli. Barcha ayblardan xoli, noloyiq sifatlardan pok. Mutlaq muqaddaslik va mutlaq poklik Allohning o'zigagina xosdir. Demak, Allohning Quddus ismi hamma ayblardan, hamma kamchiliklardan pok ekanligini bildirib turuvchi ismdir. 6-chi ism Salom. Nuqsonlardan salom. Shuningdek, tinchlik, xotirjamlik va rohat beruvchi zot. Alloh salom sifati ila bandalarga tinchlik, omonlik xotirjamlik ato qiladi. Demak, biz duo qilayotganimizda salom sifatini o'rtaga qo'yib, tinchlik so'rasak, xotirjamlik so'rasak, Alloh taolo albatta tinchlik va xotirjamlikni ato qilar ekan. 7-chi ism mu'min. Iymon va omonlikni beruvchi. Ya'ni iymonimizni Alloh taolo bergan va o'z-o'zidan omonlikni ham Alloh taolo beradi. Demak, mu'min sifatining ma'nosi iymon va omonlikni beruvchi. Muhaymin hamma narsani qamrab oluvchi. Ya'ni Alloh bandalarining barcha holatlariga guvoh bo'lib turadi. Undan hech narsa maxfi qolmaydi. Biz
7 qavat yerning tagiga kirib gunoh qilsak ham Alloh taolo ko'rib bilib turadi. Biz hech qayerga yashirinib Alloh taolodan qochib qutula olmaymiz. Shuning uchun Alloh taolo muhaymin hamma narsani qamrab olgandir. Hattoki bizning xayolimizdan o'tayotgan narsalargacha Alloh taolo xabardordir. Buni hech qachon esimizdan chiqarmaylik. 9-chi ism Aziz. Barchaning ustidan g'olib. Undan biror narsa g'olib kela olmaydi. Albatta Alloh taolo barchaning ustidan g'olib bo'lgandan so'ng undan ko'ra yuqoriroq, undan ko'ra g'olib keladigan hech qanday zot yo'qdir. Bu haqida hattoki xayolga ham keltirib bo'lmaydi. Alloh taolo yagona, hamma narsaning ustidan g'olibdir. 10-chi ism Jabbor. Oliy qadar, ulug'. Uning oldida o'zgalar o'zini xor tutadi. Demak, Alloh taolo oliydir. Qolgan hamma mavjudot, hamma mahluqotlar Alloh taoloning oldida xordir. Ya'ni o'zini xor, xokisor tutish kerak. Har bir mavjudot Alloh taoloning qulidir. Demak, biz qul ekanmiz, bu narsani hech qachon yodimizdan chiqarishimiz kerak emas. Biz o'zimizni oliy deb baho bera olmaymiz. Biz o'zimizni oliy, har narsadan ustunmiz deb kibrga keta olmaymiz. Demak, Alloh taolo eng oliy va eng ulug'dir. 11-chi sifat mutakabbir. Kibriyosi va ulug'ligi mubolag'ali zot. Uning oldida boshqalar qul bo'lib turadigan zot. Demak, bundan avvalgi ismga yaqinroq bo'lgan ma'no mutakabbir ismida ham o'z aksini topgan ekan. 12-chi ism Xoliq. Asli va o'xshashi yo'q narsalarni aniq bir o'lchovlar bilan yaratuvchi. U zotda mahluqi yo'qligida ham xoliqlik ma'nosi mavjuddir. Alloh mahluqlar vujudga keltirilishidan oldin Xoliq degan vasfga ega edi. U xaloiqni xalq qilganidan boshlab Xoliq ismini olgani yo'q. Xoliq mutlaq vujudga keltiruvchidir. Demak, Alloh taolo avvaldan azaldan xoliq bo'lgan va keyin ham xoliqdir va bizdan keyin ham xoliqligicha qoladi. Bu ham Alloh taoloning ulug'lovchi sifatlaridan biridir. 13-chi ism Bori. Bori yo'qdan paydo qiluvchi, vujudga keltiruvchi. Bori tafovutsiz qilib vujudga keltiruvchidir. Demak, yo'qdan paydo qiluvchi Alloh taoloning yana bir sifatlaridan biridir. Biz yo'q edik. Butun mavjudot, butun olam, butun koinot yo'q edi. Lekin bu narsani kim paydo qildi? Albatta Alloh taolo paydo qildi. Shuning uchun ham Alloh taoloning sifatlaridan biri Bori, yo'qdan paydo qiluvchidir. 14-chi ism Musavvir. Mahluqotlarning suratini shakllantiruvchi. Har bir narsaga o'ziga xos surat beruvchi. Har bir mavjudot, hattoki chivindan tortib filgacha o'ziga xos suratda, o'ziga xos jozibada yaratilgandir. Biz Alloh taoloning hech bir mahluqida nuqson topa olmaymiz, chunki Alloh taoloning o'zi nuqsondan xolidir va uning yaratgan har bir mavjudoti ham nuqsondan xoli bo'ladi. Chunki Alloh taolo musavvir, mahluqotlarning suratini shakllantiruvchidir. Biz Alloh taoloning shakllantirgan suratini ko'rib, albatta lol qolmasdan ilojimiz yo'q. Tabiatni qarang yoki biron bir hayvonotlarni qarang. Hattoki qushlarni ko'rsangiz, ranglari bir-biridan chiroyli qushlar bor. Suvdagi baliqlarni ko'rsangiz, xuddiki rassom tomonidan chizilgan go'zal bir suratga o'xshaydi. Lekin mana shu narsalar Alloh taoloning musavvir ekanligiga eng katta dalildir. Tog'u toshlardan tortib koinotlargacha, o't o'lanlardan tortib har bir kichik-kichik mavjudotlargacha juda ham go'zal rangda, juda ham go'zal joziba bilan yaratilgandir. Alloh taolo musavvir, mahluqotlarning suratini shakllantiruvchidir. 15-chi sifat G'affor. G'affor ko'plab mag'firat qiluvchi. Ko'plab mag'firat qilib bandalarning aybini o'z fazli ila ularni itob qilmasdan kechib yuboruvchi. G'affor sifatiyla biz duo qilib, yo Alloh, o'zing mag'firatli,
g'affor zotsan, bizni gunohlarimizni kechirgin desa Alloh taolo albatta kechiradi. Alloh taolo g'affor, ko'plab mag'firat qiluvchi. Bizning gunohlarimiz shunchaki ko'pki, hattoki sanab adog'iga yeta olmaymiz. Alloh taolo agar g'affor sifati bilan bizning gunohlarimizni kechirmasa, hech birimiz jannatga loyiq emasmiz. Alloh taolo o'zi bizning gunohlarimizni mag'firat etsin. 16-chi sifat qahhor. Barcha mahluqotlarni qabzasida tutib, ularni o'z hukmiga yuritib va qudrati ila bo'ysundirib turuvchi. Demak, qahhor sifati ila Alloh taolo butun mavjudotlarni nazorat qilib turadi va o'z izmiga bo'ysundirib turadi. Hattoki o't o'lanlardan tortib katta-katta hayvonlargacha Alloh taologa so'zsiz bo'ysunadilar. Alloh taolo butun dunyoni o'z izmiga solib turmasa, albatta dunyo buzilib ketgan bo'lar edi. Yo'q, Alloh taoloning doimiy nazoratida ekan bu dunyo. Demak, biz Alloh taoloning qahhor sifatiga ega ekanligiga mana shu narsada amin bo'lamiz. 17-chi ism Vahhob. Ko'plab ne'matlarni behisob beruvchi. Alloh taolo shunchalar ko'p ne'mat berganki, biz sanab adog'iga yeta olmaymiz. Yo'q, buning adog'i yo'q. Eng oddiy ne'matlardan biri biz avvalo o'zimizga nazar solaylik. Ko'zimiz, quloqimiz, burnimiz, qo'limiz, oyog'imiz, butun tanamizning o'zi Alloh taolo tomonidan berilgan ne'matdir. Agar Alloh taolo tanamizdagi bir kichkinagina ne'matni tortib olsa, biz bu dunyoda bir narsa yetishmayotgandek kamchilik bilan yashaymiz. Alloh taolo bizga tanamizdan boshlab toki yashab turayotgan suv, havo yoki bizga ta'sir o'tkazayotgan bu olam barcha-barchasi Alloh taolo bergan ne'matdir. Biz albatta mana shu ne'matlarni to'g'ri tasarruf qilib, Alloh taologa shukr keltirib yashasak, bu ne'matlarni Alloh taolo yanada ziyoda qiladi. Inshaalloh. 18-chi ism Razzoq. Ko'plab rizq beruvchi. Rizqlarni va ularning vositalarini yaratuvchi. Alloh mahluqotlariga hech bir og'irliksiz va qiyinchiliksiz yoki yordam so'ramasdan rizq beruvchidir. Demak, Alloh taolo hech qanday qiyinchiliksiz, hech qanday vositasiz insonlarga, butun mavjudotlarga rizq beradi. Alloh taolo Razzoq zotdir. Demak, u rizq beradi va rizqqa vosita bo'ladigan narsalarni yaratib qo'ygandir. Faqat insonlar mana shu vosita bo'ladigan narsalarni topib, o'z rizqini haloldan yig'sa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Alloh taolo yer yuziga rizqlarni sochib qo'ygandir. Faqat har kim o'z rizqini harakat qilib, albatta mehnat qilib, yer yuzidan terib boradi va albatta muhim jihati halol yo'l bilan. Alloh taolo shariatda ko'rsatgan, shariatda buyurgan yo'l bilan terish maqsadga muvofiq bo'ladi. 19-chi ism Fattoh, ko'plab narsalarni ochuvchi. Fattoh o'z rahmat xazinasini bandalariga ochuvchidir. Demak, Alloh taolo juda ko'p sir-sinoatlarni biz bandalarga ochib qo'ygandir. Shuning uchun biz ilm o'rganamiz, koinotni o'rganamiz, ilmni rivojlantiramiz, har bir narsalarning tuzilishini o'rganamiz. Zero Alloh taolo Fattoh sifati bilan faqat bizlarga, insonlarga juda ko'p xazinalarni ochib qo'ygandir. Faqat biz mana shu narsalarni ko'ra bilsak va to'g'ri tasarruf eta bilsak kifoya qiladi. 20-chi ism Alim, har bir narsani biluvchi. Alim har bir narsani biluvchi, bo'lgan va bo'ladigan avvalgi va oxirgi, zohir va botin narsalarning barchasini biluvchidir. Alloh taolo kelajakda nima bo'ladi, avval nima bo'lgan, hozir nima bo'lyapti, uning zohiri, ya'ni tashqi holati, botini, ya'ni ichki holati, hamma narsadan xabardor, hamma narsani biluvchi zot ekanligiga Alim sifati misol bo'la olar ekan. 21-chi ism Qobiz, ruhlarni qabz qiluvchi. Ruhlarni qabz qiluvchi, tutuvchi, xohlagan kishisining rizqini qabz qiluvchi, qalblarni qabz qiluvchi. Alloh taolo istagan vaqtda istagan insonning ruhini qabz qiladi. Istagan vaqtida istagan mavjudotning rizqini qabz qiladi. Istagan vaqtda
istegan zatlarının kalblarını kabız kılıçıdır. Albatta bizning ruhimiz ham, jismimiz ham, qalbimiz ham hamma-hammasi Alloh taologa tegishlidir. Alloh taolo istagan vaqtida bu narsalarni qabz, ya'ni tortib olishi hech gap emas. Biz mana shu narsaga doimo tayyor turishimiz kerak ekan. 22-chi ism Bosit, ruhlarni kenglikka qo'yib yuboruvchi. Xohlagan kishisining rizqini keng qilib qo'yuvchi, qalblarni keng qiluvchi. Alloh taolo rizqini ham, insonlarning qalbini ham, butun olamni, butun borliqni boshqarib turgan zotdir. U xohlaganicha kenglik yaratadi yoki xohlaganicha torlik qiladi. Albatta, bosit sifatiyla Alloh taolo kenglik yaratuvchi ekanligiga biz guvoh bo'lishimiz mumkin. 23-chi ism Hofiz, pasaytiruvchi. Misol uchun kofir va fosiqlarning martabasini ularni xoru zor qilib pasaytiradi. Mu'min musulmonlarning martabasini esa Alloh taologa taqvo qilgan albatta mu'min musulmonlarning martabasini ko'taradi. Demak, Alloh taolo kezi kelsa pasaytiruvchidir. Kim osiylik qilsa yoki kim Alloh taologa isyon qilsa, uning joyini ko'rsatib qo'yadi. Ya'ni o'zi pasaytirib qo'yar ekan. 24-chi ism Rafiya, ko'taruvchi. Misol uchun mu'min va taqvodorlarning martabasini ularni aziz va mukarram qilib ko'taradi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, avval pasaytiruvchi sifat, ana endi ko'taruvchi rofi sifati kelmoqda. Demak, Alloh taolo rofi sifati bilan mu'min musulmonlarning martabalarini yuqorilarga ko'tarar ekan. Alloh taolo barchalarimizga mana shunday baxtni nasib etsin. Barchalarimiz taqvodor mu'min musulmonlardan bo'laylik. Va Alloh taolo rofi sifati bilan bizning martabalarimizni u dunyo va bu dunyo ko'tarib qo'ysin. 25-chi ism Muiz, aziz qiluvchi. Kimni xohlasa to'g'ri yo'lga solib aziz qiladi. Agar yer yuzidagi jamiki insonlar bir insonni yerga urib pasaytirmoqchi bo'lsa-yu, lekin Alloh taolo u insonni aziz qilishni xohlasa, hech kimning kuchi yetmaydi. Ming harakat qilgani bilan Alloh taolo aziz qilmoqchi bo'lgan zot azizligicha qoladi. Butun insonlar biron bir kishini yig'ilib aziz qilmoqchi yoki martabasini ko'tarmoqchi bo'lsa, ammo Alloh taolo uning martabasini pasaytirmoqchi bo'lsa, hech kimning kuchi yetmaydi. Albatta, u insonning martabasi past bo'lib qoladi. Mana shu narsani hech qachon esdan chiqarmang. Insonning martabasini, nufuzini Alloh taolodan boshqa hech kim belgilab bera olmas ekan. 26-chi sifat muzil, xor qiluvchi. Kimni xohlasa egri yo'lga yurgani uchun xor qiladi. Demak, yuqoridagi so'zlarimizga yana bir dalil, kimni xohlasa xor qiladi. Albatta, kimni egri yo'lga yurgan, Alloh taologa isyon qilgan, Alloh taolo qaytargan narsalardan qaytmagan, buyurgan narsalarni bajarmagan insonlarni Alloh taolo u dunyo bu dunyo xor qilib qo'yishi hech gap emas ekan. Alloh taoloning o'zi bunday holatlardan saqlasin. 27-chi ism Samiya, eshituvchi. Har bir narsani eshitadi. Qalbdagi duolarimizni eshitadi, qalbdagi niyatlarimizni, Alloh taologa iltijolarimizni eshitadi. Albatta, biz duo qilishga, Alloh taologa umid qilishdan to'xtashimiz kerak emas. Alloh taolo eshituvchidir. Alloh taolo albatta bizni eshitadi. 28-chi ism Basir, ko'ruvchi. Har bir narsani ko'radi. Alloh taolo yer yuzidagi butun olamdagi narsalarni ko'ruvchidir. Biz yuqorida aytib o'tganimizdek, qayerga qochmaylik Alloh taolodan, Alloh taoloning nazaridan qolgan biron bir joy yo'qdir. Albatta, butun olamning har bir nuqtasini Alloh taolo ko'rib turadi. Basir sifati bilan ko'rib turadi, hattoki qalbimizdagi narsalargacha ko'radi. Hayolimizdagi o'y-fikrlargacha ko'radi, hattoki qilmoqchi bo'lgan maqsadlarimizgacha ko'radi. Alloh taolo basir sifati bilan hamma narsani ko'rib turadi. Biz mana shu narsani doimo his qilib yashashimiz kerak bo'ladi. 29-chi ism Hakim, hukm qiluvchi. Ya'ni Alloh taolo har bir bandaning taqdirini belgilab, har bir bandani biror bir narsaga hukm qiladi. Kimnidir martabasini ko'tarishga hukm qilinadi, kimnidir rizqini ko'paytirishga hukm qilinadi.
kimnidir rızkı kesilişge hukum kılınadı, kimnidir umri kesilişge hukum kılınadı. Allah Ta'ala hakem, yani her bir nerselerin üstüden hukum kılıvçı zattır. Allah Ta'ala barçalarımızge yakşı nerselerini, biz üçün faydalı bölgen nerselerini hukum kılsın. 30. isim adil, adalet kılıvçı. Mutlak adalet kılıvçı. Bu alemde Allah Ta'ala'dan kura adalet kılıvçı hiç nerse yoktur. Demek bütün alemlerinin Rabbi bölgen Allah mutlak adaletli zattır. Bizning ko'zimiz bilan qaraganda holatimiz xuddiki noto'g'ri ekanday tuyuladi bizga. Xuddiki adolat yo'qday, xuddiki bir narsadan norozi bo'lib yuramiz. Lekin aslida bizning boshimizga kelayotgan har qanday musibatning ortida bir hikmat borligini bilmaymiz. Chunki Alloh taolo mutlaq adolat qiluvchidir. Bizning boshimizga yaxshilik kelsa ham, yomonlik kelsa ham, Alloh taoloning adil sifati bilan, adolati bilan keladi. Agar bizning boshimizga biron bir yomonlik kelgan bo'lsa, demak, mana shu yerda adolat bo'lyapti. Demak, biz mana shunga loyiq bo'larmiz yoki biz qaysidir gunohlarimizni evaziga mana shu yomonlikni qabul qilayotgandirmiz. Yoki Alloh taolo martabamizni ko'tarish maqsadida bizni sinovga uchratayotgandir. Biz buni bila olmaymiz. Go'yoki bizga adolatsizlikday tuyuladi, lekin aslida Alloh taolo mutlaq adolat egasidir. Va mutlaq adolat qiluvchidir. Agar biz mana shu sifatni qalbimizda saqlab yursak, albatta bo'layotgan voqea hodisalardan ranjimaymiz. 31-chi ism Latif, o'ta lutf ko'rsatuvchi. Barcha narsalarning nozik va daqiq joylarigacha biluvchi. Alloh taolo Latif, har bir kichik nuqtalargacha hamma narsani biluvchi zot. Ya'ni Latif har bir nozik nuqtalargacha biluvchi zotdir. 32-chi ism Xabir. Hamma narsadan o'ta xabardordir. Yuqorida ham bu ismning ma'nosiga o'xshash ma'noli ismlarni ko'rdik. Albatta Alloh taolo har bir narsadan xabardordir. Mana basir sifati ham ko'ruvchi sifatini o'rgandik. Xuddi shunga o'xshab Xabir xabardor ekanligi ham yuqorida aytganimizdek ta'riflarga mos keladigan ism sifatdir. Halim, g'azabi qo'zimaydigan va iqob qilishga shoshilmaydigan. Alloh taolo Halim sifati ila sifatlanar ekan. Demak, g'azabi qo'zimaydigan. Uncha-munchaga g'azabi qo'zimaydi va iqob, ya'ni jazo berishga shoshilmaydi. Alloh taolo o'ta Halim va o'ta mehribon, o'ta hikmatli zotdir. Albatta biz mana shu narsani esimizdan chiqarishimiz kerak emas. Azim, azamati ulug'. Aql tasavvur qila olmaydigan darajada azamatli va ulug'. Alloh taoloning ulug'ligini bizning aqlimiz tasavvur qila olmaydi. Nar borsa bütün koinotga qarang. Yer yuzi koinotning, quyoshning oldida bir guruchdek gap. Endi quyoshning o'zi yana qaysidir sayyoralar, qaysidir boshqa yulduzlarning oldida bir guruchdek gap. Alloh taoloning endi azamati ulardan ming chandon, hattoki sanog'i yo'q darajada yuqoridir. Alloh taolo butun olamni yaratgan zotdir. Demak, uning qay darajada ulug'ligini biz hattoki tasavvur qila olmas ekanmiz. 35-chi ism G'afur, mag'firat qiluvchi. Ko'p narsalarni mag'firat qiluvchi. Biz yuqorida ham mana shu ismning ma'nosi keladigan ismlarni ko'rdik. Alloh taolo G'afur juda ham ko'p narsalarni mag'firat qiladi. Agar mag'firat qilmaganida edi, bizning hammamizning holimizga voy bo'lardi. Alhamdulillah, Alloh taolo G'afur sifati ila barcha bandalarini gunohlarini kechiradi. Inshaalloh. 36-chi ism Shakur, savob beruvchi. Oz amal uchun ko'p savob beruvchi. Alloh taolo bir kichkina amalimiz uchun ham juda katta savoblarni beradi. Faqat biz mana shu kichik amalimizni bo'lsa-da xolis Alloh uchun ixlos bilan bajarishimiz kerak. Albatta, ixlos bilan kichik amalni bo'lsa-da bajarsak, juda ham katta savoblar bilan Alloh taolo bizni taqdirlar ekan. Demak, Alloh taolo shakur, savob beruvchidir. 37-chi ism Ali. Martabasi oliylikda benihoya. Yuqorida ta'kidlab o'tdik, bu masalada ham
Alloh taolaning martabasini, oliyligini biz hattoki tasavvurimizga ham keltira olmaymiz. 38-chi ism Kabir. Har bir narsadan katta. Alloh taolo har bir mavjudotu mahluqotu butun olamlardan ustundir. Alloh taolo chunki mana shu olamni o'zi yaratdi. Demak, Alloh taolo haqiqiy katta, hamma narsadan kattadir. Shuning uchun biz mu'minlar hech qachon katta ketmaylik. Biz tog'ni talqon qilib yuboradigan darajada kuchimiz yo'q, yoki yerni teshib yuboradigan darajada ham biron bir qobiliyatga ega emasmiz. Alloh taolo esa Kabir, har bir narsadan kattadir. 39-sin Hafiz, muhofaza qiluvchi. Har bir narsani komil muhofaza qiladi. Demak, hech bir narsa Alloh taoloning muhofazasidan qolib ketmas ekan. Agar biz Alloh taoloning muhofazasidan mahrum bo'lganimizda edi, butun hayotimiz palakatlardan iborat bo'lib, rasvoy jahon bo'lardi. Alhamdulillah, Alloh taoloning hofiz sifati bor. U o'z bandalarini muhofaza qiluvchidir. 40-chi ism Muqit. Barcha moddiy va ruhiy qutlarni yaratuvchidir. 41-chi Hasib, kifoya qiluvchi. Qiyomat kunida bandalarining hisobini qiluvchi, ya'ni Alloh taologina qiyomat kunida bandalarining hisobini qilar ekan. Kifoya qiluvchi, hisob qiluvchi. Shuning uchun Hasib sifatiyla sifatlanar ekan. 42-chi ism Jalil. Jalil sifatlari ulug'likka ega bo'lgan zot. Alloh taoloning ulug'ligi haqidagi sifatlarni biz yuqorida o'rgandik. Albatta, mana shu Jalil sifati ham mana shunday sifatlardan biri. Alloh taoloning ulug'ligiga dalolat beruvchi. Uning qanchalik ulug'ligini biz hattoki tasavvurimizga ham keltira olmaymiz. 43-chi ism Karim. Birov so'ramasa ham, biror narsasining evaziga bo'lmasa ham, narsalarni ko'plab ato qiluvchi, lutf bilan itob qiluvchi, qarama-qarshiliklardan pok bo'lgan karamli ishlar va xislatlar sohibidir. 44-chi ism Raqib. Muroqaba qilib turuvchi, hech bir zarrani ham qo'ymay muroqaba qilib turadi. Ya'ni Alloh taolo ko'rib turadi, Alloh taolo bilib turadi. Alloh taolo raqib sifati bilan muroqaba qilib turadi. Agar biz Alloh taolo ko'rib turganini, bilib turganini yolg'iz qolganimizda ham his qila olsak, hech qanday gunohga qo'limiz bormaydi. Alloh taolo shunki bizni ko'rib, bilib turibdi. Lekin biz ko'pincha bu narsani esimizdan chiqarib qo'yamiz. Go'yoki Alloh yo'qdek gunohlar qilamiz. Go'yoki Alloh hech narsadan xabardordek biron bir ishlarni, biron bir noto'g'ri, nojo'ya harakatlarni qilib qo'yamiz. Lekin Alloh taolo raqib, hamma narsani ko'rib, bilib turadi. Biz esa buni his qilsakkina Alloh taologa isyon qilmaymiz va gunohga qo'limiz bormaydi. 45-chi ism Mujib, duolarni ijobat qiluvchi. Alloh taologa qancha duo qilsangiz ham kam. Alloh taologa duo qilishda davom eting, albatta Alloh taolo duoni ijobat qiladi. Agar Alloh taolo duoni bu dunyoda ijobat qilmagan bo'lsa, demak, qaysidir gunohingizga mana shu duoyingiz kafforat bo'lib ketdi. Agar unday bo'lmagan taqdirda ham Alloh taolo ko'proq mana tunda turilib qilinayotgan ibodatlarda duolarni ijobat qiladi. Yoki maxsus bir kunlar, Ramazon oylari bor, mana shunday muborak oylarda ham duolarni ijobat qiladi. Laylatul Qadr kechalari bor, yoki hojilarimiz Arofat maydonida tutiradi, yoki jumaning qaysidir vaqti duo ijobat bo'ladigan vaqt. Demak, Alloh taolo butun hayotimizni duoning ijobati bilan o'rab olgan. Biz faqat duo qilsak, inshaalloh kifoya bo'ladi. Duo qilganda ham ixlos bilan, iymon bilan, ilm ila duo qilsak, albatta maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Vasi, keng, hamma narsani keng ilmi ila qamrab olgan. Barchani keng rahmati ila qamrab olgan. Biz Alloh taoloning rahmati o'laroq yuribmiz. Biz Alloh taoloning bag'rida yashaymiz. Biz Alloh taolo yaratgan narsalarda yashaymiz. Hech bir narsa bizniki emas bu dunyoda. Hamma narsani Alloh taoloning o'zi bergan va o'zi tortib oladi. Hamma narsani ilm ila qamrab olgan. Barchani keng rahmati ila qamrab olgan. Albatta, biz shunday rahmatdan bebahra qolishimiz kerak emas.
47-ci ism Hakim, hər bir nəsəni hikmət ilə qıruvçı. Allah Taala'nın hikmətidən xali qalgan heç nəsə yoxdur. Əlbəttə Allah Taala hər bir nəsəni hikmət bilən bacarıvçıdır. Vadud, bərçəgə yaxşılıkını rəva qoruvçı. Allah Taala bərçə-bərçəgə yaxşılıkını rəva qoruv. Allah Taala'nın vadud sifəti ilə bərçə-bərçəgə demək yaxşılıkını rəva qoruvçı. Şan şərəfi, məcid, şan şərəfi və qadrı bələnd və çəksiz. 50-ci isim, baiz, yubaruvçı. Xalqlərgə pəyğəmbərlər yubaruvçı. Kişilərgə xəmmət yubaruvçı. Uliklərginə qaytı tırıltıruvçı. Demək, baiz, həmmə nərsəni yürütüvçı, yəni iş yürütüvçı, həmmə nərsəni nəzarət qılıvçıdır. Yani şu yerde biz bugünkü sohbetimizi toplatamız. İnşallah Allah Ta'ala'nın 52 isim sıfatını öğrendik. Keyingi videomuzda inşallah 51. isimden başlayıp devam ettiremiz ve 99. isim geçe Allah Ta'ala kadir kılgen için öğrenişe hareket kılamız. Allah Ta'ala bana şimdi güzel isim sıfatlarını berçe berçe biz mumun Müslümanları yat almalıyımızını özü nasip etsin.